O'zbekiston Pro Ligasi 11-kun Fardu Lochin uchrashuvidan keyingi matbuot anjumani. Biz bilan birinchi qismda Lochin jamoasi bosh murabbiyi Eldor Mo'yliyev ishtirok etyaptilar. Eldor aka, bugungi o'yin haqida fikrlaringiz? Bugungi o'yinda juda yaxshi boshladik. Yomon emas, to'p nazoratimizda edi. Afsuski, darvozabonimizning xatosi tufayli o'zimizda o'yinni qiyinlashtirdik. Ya'ni biz kutgan, tayyorgarlik ko'rgan ssenariy o'zgarib ketdi. Ko'proq hujum qilishga to'g'ri keldi. Kechda ham o'zgarishlar kiritdik. O'zini oqladi, gol ham urdik. Afsuski, ikkinchi bo'limda yana diqqat e'tiborni yo'qotib darvozadan to'p olib chiqdi o'zimiz darvozadan. Jamoa yetakchilari Abduvohid Oqtoyev, Maqsudxo'ja Aloxo'jayevlar ikkalasi ham bugun asosiy tarkibda harakat qilishdi. Ko'proq jamoa o'sha Abduvohid Oqtoyevga tayandi. Maqsudxo'ja Aloxo'jayev unchalik ko'zga tashlanmadi. Shu haqida. Endi Maqsudxo'ja himoyada o'ynayapti. O'zini nima deydi, qanaqadir harakatlar bilan ko'zga tashlanmaydi. Qora mehnati bilan ko'zga tashlanadi. Oqtoyev endi hujumkor o'yinchi, hujumda o'zini kreativligi bilan ajralib turadi. Endi bizada hozir asosan o'sha ko'proq yangi jamoa bo'ldi. Bularni hozir birlashtirishga ozgina vaqt ketadi. Tushunmovchilik ko'pchiligi kelgan bolalarimiz, asosiy Superligadan olgan bolalarimiz ham asosiy tarkibda o'ynamagan. Hozir ko'ramiz, o'sha chidamlilik yetmayapti bolalarimizga. Buni ustida ishlaymiz, kamchiliklar ustida. Xudo xohlasa, men o'ylayman, yaxshi bo'ladi. Lochin jamoasida hattoki o'sha mavsum avvalida qo'shilgan futbolchilar ham hozirgi tanaffusdan keyin jamoani tark etishdi. Juda ko'p futbolchilar tark etdi. Taxminan o'sha 6-7 nafar futbolchi. Bu haqda ham izoh berdi. Endi asosiy vazifa bu Lochin jamoamizda tramplin vazifasini bajarib beradi. Ko'p futbolchilarimiz Bekjon Rahmatov Nasafga, Suhrob Toshkentboyev Nasafga, hammasi yaxshi jamoalarga ketdi. Elbek Otaxonov Qizilqumga Superligaga. Bizda Sho'rtanga ko'pchiligi ketdi. Ya'ni yaxshiroq sharoitlar, yaxshiroq mablag' beradigan, yaxshiroq professional jamoalarga, Superliga jamoalariga o'tishdi. Endi biz uni rahbariyat bilan kelishgan holda u narsaga qarshi chiqa olmadik. Bolalar o'sishini xohlaymiz. O'zi maqsadimiz ham shu bolalarni o'stirish edi. Men o'ylayman, bu kelgan bolalar ham yomon emas. Ozgina jismoniy tayyorgarlikni kuchaytira olsak, yaxshi jamoa yana shakllantira olamiz. Tajribali futbolchilar bugun umuman o'yinga tushirilmadi. Davron Umerovni bizni maqsadimiz tushirish bor edi, faqatgina yana majburiy o'zgarish Maqsudxo'ja Aloxo'jayev so'ragani uchun majburiy o'zgarish qildik, shuning uchun tushira olmadik. Rejalar o'zgardi. Savollar yo'qmi? Matbuot anjumani yakunlaymiz, ishtirok uchun rahmat.